Assalomu alaykum aziz hamkorlar. Men Oysara Toqayeva sizlarga biznes ilova to'g'risidagi kerakli ma'lumotlarni berib o'taman. Avvalambor sizlarni 5-katalog boshlangani bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. 5-katalogda oldimizga qo'ygan maqsadlarni zabt etishimiz uchun esa bizga bu biznes ilova judayam kerak bo'ladi. Bu biznes ilovadan o'rinli foydalanishimiz uchun avvalambor Play Marketdan qurilmamizga yuklab olishimiz kerak va maslahatchi raqam va parolni terib aktivlashtiramiz. Bosh sahifasining o'zida yo'q, o'zimiz to'g'rimizdagi ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Masalan, faol maslahatchilar bazasi 235 ta bizda. 15 ta faollarimiz bor. Shaxsiy guruhi rekrutlar esa hozircha 0. Chunki bugun 5-katalogning birinchi kunidir. Ushbu katalogdagi shaxsiy ballimiz 201 ball. Ushbu katalogdagi gruppamiz bilan jamlangan ballar esa 13211 ball. Ikkita 22% guruhlarimizga egamiz. Endi esa bosh sahifaning o'zida o'ng tomonda 3 ta nuqtani bosib, mana bu jadvalga ko'zingiz tushadi. Bu jadvaldan esa shaxsiy guruhi kontaktlarini bosib, bu joydan biz o'zimiz xohlagan maslahatchilarimizni topishimiz mumkin, qidirishimiz mumkin. Buning uchun xohlasak maslahatchi raqamimizni, xohlasak esa ularni ism familiyalarini terishimiz mumkin. Va bu yerda eng keraklisi biz uchun maslahatchimiz to'g'ridagi ma'lumotlarni olib, ular bilan aloqaga chiqishimizda esa mana bu telefon ko'rsatib qo'yilgan joyni bosamiz, tugmachani bosamiz va ularga telefon qilamiz. Xohlasak ular bilan WhatsApp orqali ham bog'lanishimiz mumkin. Agar ularni kontaktlari, telefon nomerlari bizaga saqlanib qilinmagan bo'lsa, ularni albatta qo'shib qo'yish imkoniga ham egamiz. Endi esa sizlarga aytmoqchimanki, har bitta konsultantingiz, ya'ni maslahatchingizni gruppalaringizda va ularga telefon qilib o'tgan katalogdagi yutuqlari bilan tabriklang va ular bilan gaplashing. Bu esa ularga motivatsiya beradi. Hozirgi kunda hol-ahvol so'rab, sog'liklarini so'rashimiz ham juda ham qulay deb o'ylayman. Lozim topsangiz, ko'pchilik bilan har kuni bir kunda 10 ta maslahatchi bilan aloqaga chiqing. Men hozir sizlarga endi faol, nofaol, ya'ni bu katalogdagi maslahatchilarimizni qanday faol yoki nofaolligini ko'rsatib bermoqchiman. Aniqlashingiz uchun yordam beradigan bosh sahifamizga o'tamiz. Mana bu joyda faol maslahatchilar bazasida bizda birinchi faollarimiz keladi. Mana 15 ta faol. Bular o'zini shaxsiy ballarini o'tkazishgan. Bulardan esa nofaollari mana pastga qarab ketgan. Bularni bemalol ko'rib, ma'lumotga ega bo'lganimizdan keyin xohlagan maslahatchimiz bilan aloqaga chiqishimiz mumkin. Bu juda ham oson. Demak, endi startyorlarni qayerdan ko'rishimiz mumkin? Mana bu joyda bosh sahifamiz o'zida Started Conversion Rate. Mana shuni tugmachani bosganimizda bizga yangi maslahatchilarimiz, demak, ikkita. Shu ikkita maslahatchimizning ism familiyalari, demak, Qosimova Dilnoza, Tursunova Muqarra. Bular bilan aloqaga chiqishimiz mumkin. Bularni gruppalarimizga, o'zimizning chatlarimizga qo'shishimiz mumkin va bular bilan tanishib olish imkoniga ham egamiz. Agar biz o'zimizga kerakli bo'lgan har kuni biznes partnyorlarimiz bo'ladi, birinchi liniyamizdagi, to'g'rimi? Ularni tanlangan degan faylimizga joylab qo'ysak, mana tanlanganlarimizni konsultant maslahatchimizni demak, tepasida o'ng tomonda yurakcha turibdi. O'sha yurakni bosganimizda bu konsultantimiz biz uchun tanlangan sahifamizga tushadi. Va bularni biz juda ham oson topib olishimiz mumkin bo'ladi. Men o'zimni birinchi liniyamdagi barcha biznes hamkorlarimni shu tanlanganga joylab qo'yaman. Endi esa yangi maslahatchilarimizni bugunoq ro'yxatdan o'tkazishimiz shart. Chunki kompaniyamiz imkoniyatlari bilan tanishtirganimizdan keyin maslahatchilarimiz bu imkoniyatlardan foydalanishlari kerak bo'ladi. Bu imkoniyat ham
albatta biznes ilovamizda bor. Demak, mana bosh sahifamiz bo'lsa, o'sha o'ng tomondagi 3 ta nuqtada jadvalimizni birinchi o'rinda rekrutlash turibdi. Ana shu rekrutlashda esa biz yangi maslahatchilarimizni ro'yxatdan o'tkazib, komandamizga xush kelibsiz deb ularni qabul qilamiz. Barcha-barchangizga rahmat. Kerakli sizlarga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni yetkaza olganimdan juda ham xursandman.